بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على نبينا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أزنين مقدس كلامدا سيز بلان بز بندلرنا يحشبك عملنا مسابقة لشك جنة سر مسابقة لشك ده دعوات قلب شنجش قلب o'zining oyat karimalaridan birida va fi zalika falyatanafasil mutanafisun, musobaqalashmoqchi bo'lganlar mana shu jannat sari musobaqalashsinlar deya marhamat etgan Robbimiz Alloh subhanahu va taologa beadad hamdu sanolarimiz bo'lsin. Ezgu amallarda, solih amallarda, Allohning dinida, ibodatda, ilmda, ma'rifatda o'zaro musobaqalashib jannat sari shoshishga chaqirib da'vat qilgan va hatto musobaqalashish ahkomlarini, hukmlarini, odoblarini bayon qilib siz bilan bizga go'zal yo'llanmalarni bergan Rasul akram Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga durudu salovatlarimiz bo'lsin. Ammo ba'd, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Muhtaram anjumanimizning aziz ishtirokchilari, aziz aka-ukalar, muhtarama opa-singillar, Alloh subhanahu va taolo anjumanimizga fayz-u barakotlarini ato aylasin. Islom uz portalining bu galgi majlisi bu yilgi Ramazon oyi tanlovlari yakuni munosabati bilan ushbu tanlovlarning g'oliblarini taqdirlash marosimiga bag'ishlangan anjumanimizni ochiq deb e'lon qilaman va tabarrukan an'anamizga ko'ra Qur'on tilovati bilan boshlaymiz. Qur'on tilovatini Husaynxon Yahyo Abdulmajiddan iltimos qilamiz. Marhamat. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. يعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة
وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم صدق الله العظيم رحمة الله سلامة كلسن أستاذمز شيخ محمد صادق محمد يوسف رحمة الله عليه حضرت لرنين dinimiz xalqimizga qilgan xizmatlari, ilm ma'rifatga, din diyonatimiz rivojiga qilgan xizmatlari beqiyos va ana o'sha xizmatlar ixlos bilan boshlangan ekan, alhamdulillah bor davom bo'lib bormoqda. Ustozimiz shayx hazratlarining tashabbuslaridan biri internet olamida ham musulmonlarning faol bo'lishi, ilm ma'rifat, din diyonat tarqatishda mana shu vositalardan unumli foydalanishni ko'p ta'kidlagan edilar va bu borada keng ko'lamda ishlar olib borgan edilar. Shu portallarda musobaqalar o'tkazish, tanlovlar yuritishni ham aynan ustozimiz yo'lga qo'yib bergan edilar. Bu yil ana o'sha an'ananing davomi hisobida ustozimizning boshlagan ishlarini bir qo'ldan kelgancha davom ettirish maqsadida tanlovlar e'lon qilingan edi. Islom.uz portalida 4 ta tanlov e'lon qilingan edi. O'sha tanlovlarning yakuniy munosabati bilan to'planib turibmiz. Hozir mana shu tanlovlar haqida umumiy so'z va g'oliblarimizni tabriklash uchun so'zni muhtaram ustozimizning merosxo'rlari, farzandlari Ismoil hoji domlamizga beramiz. Marhamat. Bismillahirrohmanirrohim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم اسلام اوز پردر مخلصلار از اکوکلار اوپا سنگلار بو انجمنمزگه قدم رنجیده قلگن محترم مهمانلارمز مسابقه و tanlov ishtirokchi va g'oliblari bugungi anjumanimizga xush kelibsiz. Ma'lumingiz kim? Padari buzurgvorimiz, hammamizning ustozimiz, murshidimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahmatullohi alayhi hazratlari Islom.uz portalini bevosita o'zlari boshqarib yo'naltirib turgan paytlarda Ramazon Sharif kabi musulmonlarning hayotida o'namlik o'rin tutgan mavsumlarni, munosabatlarni g'animat bilib, bu munosabatlardan nafaqat iymon, e'tiqodni kuchaytirish, ibodatni ko'p qilish, balki xalqimizni, musulmonlarni ilm ma'rifatga bo'lgan chanqog'ini qondirishda foydalanishni tavsiya qilganlar, o'zlari bunda namuna bo'lganlar. Hammamizga ma'lum, u kishi Ramazon oylarida har kuni bir masjidga borib, unda ma'rifiy ilmiy suhbatlar o'tkazib, musulmonlarni dinimizga, shariatimizga bo'lgan muhabbatlarini, chanqoqlarini qondirishda o'zlari bevosita doim namuna bo'lganlar.
mana bugungi tanlov g'oliblarini taqdirlash marosimimiz ham bu yilgi Ramazon oyida o'tkazilgan Islom uz portali sahifalari tomonidan Qur'on uz, Muslimat uz va Sirat uz sahifalarimiz tomonidan o'tkazilgan tanlovni g'oliblarini taqdirlash marosimida yig'ilib turibmiz. Bu hazratimiz boshlab ketgan ishlarini davomi sifatida qabul qilinsa bo'ladi. Alloh hammamizni u kishi boshlab ketgan ishlarini davom ettirishda o'zi qo'llab-quvvatlasin. Bunaqa mavsumlarni g'animat bilishlik, undan yaxshi foydalanishlik kerak. Xususan bugungi kundagi yoshlarimizni, umuman olganda hamma musulmonlarni dinimizni o'rganishdagi bo'lgan rag'batlarini taqdirlab, uni qo'llab-quvvatlashligimiz bizni vazifalarimizdan biridir. Mana bugun shu munosabatdan yig'ilib turibmiz. Alloh bu jamlanishimizni xayr jamlanishi qilsin. Bunday ishlarimizni bardavom qilsin. Bu ishlarda o'zi madadkor bo'lsin. Kelasi yillar va boshqa munosabat mavsumlarda shunday tadbirlarni o'tkazib, qo'limizdan kelganicha hazratimizni boshlagan ishlarini davom ettirishda o'zi madadkor bo'lsin. Hammangizga yana bir bor tashakkur, xush kelibsizlar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Rahmat ustoz, Alloh ustozimizning ishlarini davom ettirishda Alloh sizga madadkor bo'lsin, kuch-quvvatlar ato aylasin. Azizlar, aytganimizdek, bugungi tanlovimiz 4-ta tanlov munosabati yakuni. Mana shu tanlovlar haqida qisqacha so'zlashga navbat keldi. Bu so'zlarni o'sha savol-javoblarni olib borgan xodimlar so'zlab beradilar. Ijozatingiz bilan navbat menga ekan, Qur'onuz saytida o'tkazilgan Ramazonga Qur'on tuhfasi nomli tanlov testi musobaqasi haqida qisqacha so'z va umumiy musobaqa tanlovlar haqida shar'iy hukmlar haqida bir og'iz to'xtalib o'tamiz. Qur'onuz saytidagi test savollarini tuzishda albatta oldingi mana shunday yaxshi ishlarni qilgan, tanlovlarni o'tkazgan kishilarning tajribalaridan foydalandik. Savollarni tuzishda bir yo'la hammasini topqirlikka qaratilgan emas. Ba'zi birlari ilmiy, ba'zi birlari topqirlikni, ba'zi birlari yana bir masalan yo'nalishni o'z ichiga olgan savollardan iborat bo'ldi. Bunga o'zingizlar guvoh bo'ldinglar. Savollarni javoblari ham email orqali to'plandi va uni kuzatib borgan xodimlarimiz g'oliblarni aniqlab, mana bugun g'oliblarni bu davraga chaqirib mehmon bo'lib turibdilar. Endi mana shundoq musobaqalarni o'tkazish borasida qisqacha to'xtalib o'tamiz. Alloh subhanahu va taoloning so'nggi kitobi Qur'oni Karim yer yuziga nozil bo'lgan ondan boshlab mu'min musulmonlar Qur'oni Karimga alohida e'tibor berib kelganlar. Bu borada Rasul akram alayhissalotu vasallamning ko'rsatmalari, u zot alayhissalotu vasallamning shaxsiy namunalari hammamizga qiyomatgacha o'rnak bo'lib qoladi. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamning Qur'onga, ilmga, ma'rifatga bo'lgan targ'iblari natijasida bugungi kungacha musulmon ummati ilmga eng yaxshi intiluvchi, ilm ma'rifatga chanqoq ummat bo'lib kelmoqda. Bu borada zamonaviy uslublar ham qo'llanyapti. Oldinda albatta bu ishlar oldinda ham bo'lgan. Yurtimiz tarixiga nazar solsak, Toshkentdagi Abdulaziz Qordada rahmatullohi alayhi hikoya qilib berishlaricha bir arab madrasasida Qur'on musobaqalari o'tkazilgan. Va o'sha musobaqada g'olib bo'lgan hofizi Qur'onlarga sovrinlar berilgan, amirni, xonni sovrinlari. Shuningdek Xiva xonligidagi madrasalarda ham ilm bo'yicha ham Qur'on qiroati bo'yicha ham musobaqalar o'tkazilgan va shaxsan xonning, Xiva xonining o'zi g'oliblarga tilla tangalar va hokazo sovg'alar topshirgan. Bugungi kunda hamma, ayniqsa yoshlar ko'proq internet bilan bog'liq bo'lib,
ilm ma'rifatni ham, ma'lumotni ham, xabarlarni ham mana shu yo'l orqali olayotgani munosabati bilan tanlovlar ham o'sha virtual olamga ko'chdi ko'pincha. Bizning tanlovlarimiz ham aynan mana shu ma'noda. Keling azizlar, shariatimizdagi Qur'on musobaqalari, umuman ilm ma'rifat musobaqalariga qanday munosabat bo'lgani haqida ayrim ma'lumotlar bilan tanishamiz. Musobaqa haqida so'z ketganda, shar'iy fiqhiy jihatdan olib qaralganda ikki nuqta nazarda tutiladi. Birinchisi, o'zi ilm ma'rifat yaxshi ishlarda bellashish mumkinmi? Kim o'zar bo'lish mumkinmi? Men oldin bo'laman, men g'olib bo'laman deyish mumkinmi musulmon kishiga degan savol. Ikkinchisi, ana o'shandoq intilish bilan g'alabaga erishgan kishiga sovrin berish mumkinmi? Uni sovrin olishi joizmi degan savol. Islom shariatida hammamizga ma'lumki, barcha ishlar asli halol bo'ladi. Jumladan bellashuv ham aslida halol. Islom shariatida barcha narsalar aslida halol, faqatgina ma'lum narsalar taqiqlangan, boshqa muboh narsalar maqsad va natijaga ko'ra harom, makruh, vojib, sunnat bo'lishi mumkin. Musobaqa mana shu turga kiradi. Ya'ni natijasiga, niyatiga, maqsadiga ko'ra hukmi o'zgarib turadi. Aslida esa halol hisoblanadi. Imom Buxoriy rahmatullohi alayhi o'zlarining sahihi Buxoriy asarlarida otlar o'rtasida musobaqa o'tkazish haqida alohida bob ochganlar. Va mana shu bobda musobaqaga doir hadislarni qator keltirganlar. Eng mashhuri Abdulloh ibn Umar roziyallohu anhumodan qilingan rivoyatlar hisoblanadi. O'sha hadislarni o'rgangan ulamolarimiz ulardan fiqhiy hukmlarni ham olganlar. Jumladan musobaqa bellashuv haqida biz masalan Muhyiddin Burhoniy kitobida musobaqa bobida quyidagi so'zlarni o'qishimiz mumkin. Muhammad rahmatullohi alayhi aytadi: "Otlarni musobaqaga qo'yishning zarari yo'q, modomiki otlar yeta olmaydigan marraga qo'yilmasa bas." Bunga dalil Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, Abu Bakr va Umar roziyallohu anhumoning musobaqa lashkarlaridir. Shuningdek, tuya va kamon otishda musobaqa qilish ham joiz, buning ham zarari yo'q deyiladi mazkur asarda. Sharhu Siyaril Kabirda Ibn Shihob Zuhriy rahmatullohi alayhidan rivoyat qilinadi. Musobaqa Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning ashablari o'rtasida ot ulovda va piyoda yurishda bo'lar edi. Chunki g'ozilar piyoda quvish yo qochishni mashq qilib, chopishga qiynalmaydigan bo'lish uchun o'zlarini chiniqtirishlariga muhtojdir deyiladi. Ulamolarimiz mazkur oyat hadislar va boshqa dalillardan kelib chiqib, musobaqaning joiz bo'lish shartlarini ham bayon qilganlar. Jumladan, musobaqa qilinayotgan soha yoki ish shariatda harom qilingan amal bo'lmasligi kerak. Shunga ko'ra, jismga zarar yetkazuvchi sport turlari Islom shariatida harom hisoblanadi. Ana o'shalarda musobaqa qilish. Musobaqada gardkam ish bo'lmasligi kerak. Tavakkaliga, gardkamiga yutish imkoniyati bo'lmasligi kerak. Shu bois karta, narda va yashirilgan narsalarni topish kabi o'yinlarda musobaqa qilish joiz emas. Musobaqa vojib, farz amallarga monelik qilmasligi yoki birorta gunohga olib bormasligi kerak. Musobaqada bellashuvchilardan har qaysisining yutish va yutqazish ehtimoli bo'lishi kerak. Misol uchun, tulpordagi kishi bilan hashaka otdagi kishini musobaqalashtirib bo'lmaydi degan fuqarolarimiz. Musobaqada bellashuvchilarga berilgan imkoniyat, sharoit va imtiyozlar ham bir xil bo'lishi kerak. Biroqga boshqa imtiyoz, ikkinchisiga boshqa imtiyoz berilsa, musobaqa halol bo'lmaydi. Misol uchun degan ulamolarimiz miniladigan ulov yoki otiladigan asbobning bir turda va sifati bir xil darajada bo'lishini ta'minlash lozim dedilar. Marra va nishonni aniq belgilash kerak. Ya'ni nima qilsa yutadi, nima qilsa yutkizadi. Mana shu narsa oldindan aniqlab qo'yilgan bo'lishi kerak. Qatnashuvchilarni ham tayin qilib qo'yish kerak deyilgan, endi bu boshqa musobaqalarga tegishli, bizning tanlovimizga aloqasi yo'q buni. Hakamlar soha mutaxassisi bo'lishlari va xolis baholashlari shart deyilgan.
Xulosa qilib aytganda, islom shariatida qaytarilmagan ishlarda musobaqa o'tkazish joiz. Askarlik, harbiy mashqlar, ilmiy yo'nalishlar, farzandlarning sog'lom, chapdast bo'lishini ta'minlovchi jismoniy tarbiya kabi jamiyat uchun kerakli bo'lgan sohalarda musobaqa uyushtirish sunnat va mustahab amallardandir. Birgina sharti musobaqa islom me'yorlari asosida o'tkazilishi kerak deyiladi. Endi mavzuning ikkinchi nuqtasi, musobaqada sovrin qo'yish, sovrin olish joizmi? Imom Ahmad va Bayhaqiylar Abu Labid roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Bir kuni Basra hokimi Hakam ibn Ayyub otlarni musobaqaga qo'ydi. Biz Anas ibn Malik roziyallohu anhuning oldiga borsak bo'lar ekan, bir undan so'rasak bo'lar ekan dedikda uning oldiga borib aytdik. Sizlar Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning davrlarida musobaqaga biror narsa tikarmidinglar deb so'radik. U ha, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam o'zlarining Sabha degan otlariga sovrin tikkanlar. U boshqalardan o'zib ketgan edi. U zot bundan shodlanib juda xursand bo'lgan edilar dedi. Mana shu hadis demak, musobaqalashganlarga va musobaqada g'olib bo'lganlarga sovrin qo'yish joizligiga dalil bo'ladi. Boshqa hadislar ham bor. Biz so'zni qisqa qilish uchun birgina dalil keltirdik xolos. Shartlar topilsa, musobaqada g'olib bo'lgan kishiga sovrin berishni barcha ulamolar bil ittifoq joiz deyishgan. Ammo kelishuvning amal qilish quvvati haqida fuqaholarimiz turlicha fikr bildirishgan ekan. Ya'ni g'oliblarga sovrinni va'da qilindi. Mana shu sovrinni berish majburiyati islom fiqhida qandoq baholanadi degan savolga fuqaholar turlicha javob bergan. Imom Shofiy mazhabi ulamolari buni lozim qiluvchi kuchga ega shartnoma deb aytishgan. Hanafi mazhabi ulamolari buni lozim bitim emas, balki va'da o'rnidagi bitim deb aytganlar. Ya'ni lozim bitim bo'lsa, qozi orqali bo'lsa ham undiriladi. Lozim bitim bo'lmasa, insofga chaqirib va'daga vafo qilish talab qilinadi, lekin qoziga murojaat qilish imkoniyati bo'lmaydi. Endi ilmiy yo'nalishlarda musobaqa uyushtirish va ularda g'olib bo'lganlarga mukofot berish haqida ham qadimgi fiqhiy kitoblarimizda ayrim matnlar bor. Jumladan Kanzud daqoiqda va Durrul Muxtorda quyidagi gaplar keltiriladi. Agar faqihlar biror masalada tortishib qolishsa va otlar haqida so'z yuritganda aytganimizdek to'g'ri topganga sovrin shart qilinsa va bu sovrin ikki tarafdan bo'lmasa uni olish joiz deydilar. Bir masalada tortishib qolindi, shuni kim topsa shunga mukofot deb uchinchi tomon va'da qilsa o'sha sovrinni olish mumkin deydilar. Chunki deydi fuqaholarimiz, harbiy va ilmiy sohadagi bilim ham dinning quvvatiga, Allohning so'zini oliy qilishga borib taqaladi. Musobaqa bobidagi mazkur joizlikdan murod halollikdir va haqdorlik emas deydilar. Misol uchun agar mag'lub sovrinni bermasa, qozi uni majbur qila olmaydi, berasin deb hukm chiqara olmaydi. Bu hanafiylarning gaplari. Endi musobaqada sovrin berishning 4 ko'rinishi bor. Bo'lib ulardan bittasi harom, 3tasi halol deb va tafsilotlari berilgan. Shu bilan birga musobaqada beriladigan mukofot oluvchiga halol bo'lishi uchun bir qator shartlar topilishi lozimligi ham aytiladi. Masalan, avvalo musobaqa shar'an joiz musobaqa bo'lishi, shartlari topilgan bo'lishi, g'oliblik shartlari aniq bo'lishi, qatnashuvchilar xolis bo'lishlari kerak. Musobaqa o'tkazilayotgan soha jamiyat uchun kerakli, zarur bo'lishi lozim. Behuda ishlarda, o'yin kulgularda, jamiyatga, dinga, vatanga, xalqqa manfaati yo'q narsalarda musobaqa qilinsa, ularni sovrini biz dinimizda talab qilingan holat hisoblanmaydi. Sovrinning sifati, hajmi ma'lum va o'zi muboh oldi-sotdida yaroqli narsa bo'lishi kerak. Mukofotning uchinchi shaxs yoki ikki tarafdan biri tomonidan berilishi lozim. Agar ikkala taraf bir-biriga sovrin berishga kelishsa, bu qimor bo'lib qoladi. Musobaqaning faqat odamlar o'rtasida bo'lishi lozim. Hayvonlar, qushlar va boshqa narsalar o'rtasidagi musobaqaga sovrin tikib bo'lmaydi. Masalan, tulporlarni bir-biridan musobaqaga qo'yib yuborib, tulporni yutgan odam sovrin ololmaydi.
shunchaki musobaqalashtirish mumkin, lekin ularga sovrin tikish mumkin emas. Faqatgina tepasida chavandozi bo'lsa, undan sovrin olish mumkin bo'ladi. Musobaqa va unga beriladigan sovrinlar haqida gapiradigan gaplarimiz qisqacha mana shulardan iborat. E'tiborlaringiz uchun tashakkur. Alloh subhanahu va taolo majlisimizga fayz va rahmatini ziyoda aylab, navbatni keyingi so'zlovchilarga beramiz. Siyrat uzdan siyrat musobaqasi haqida so'zlash uchun so'zni Obidjon domlaga beramiz. Marhamat. Bismillahirrohmanirrohim. Bu yilgi siyrat musobaqasi Siyrat uz saytida o'tkazilgan musobaqa juda a'lo tarzda o'tdi. Bu musobaqaga asosan Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarini Hadis va hayot turkumidagi 19-chi juz Risolat va nubuvvat kitoblari tanlab olindi. Savollarga juda ko'p javoblar keldi. Ulardan bizga eng javobga yaqinlarini tanlab, uchtasini tanlab oldik. Albatta, Sirat uz sayti doimo xalqimizni, yurtimizni, musulmonlarini Rasululloh sallallohu alayhi va sallam siratlarini o'rgatishlikda ko'p jonbozlik ko'rsatib kelishgan. Bundan oldingi yillarda bu saytda faqat Robiul avval oyida musobaqa o'tkazilardi. Bu yil Ramazon oyida ham musobaqa o'tkazilinadigan bo'ldi. Musobaqaning g'oliblari aniqlangan. Ularga Xudo xolisi sovrinlarni topshiramiz. Rahmat Obidjon. Endi so'z navbati Siyrat uz xodimlaridan yana biri Abdulaziz ukamizga beramiz. Bu kishi Siyrat uz saytidagi Ramazon musobaqasi haqida so'zlab beradilar. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah va salatu vassalamu ala Rasulillah va ala alihi va ashabihi ajma'in. Avvalambor hammalaringizni o'tgan hayit bayrami bilan tabriklaymiz. Alloh taologa hamd, payg'ambarimizga salovatlar aytamizki, bizlarni mana shunday muborak oyda xayrli ishlar ustida qo'ygan Allohga hamd aytamiz. Mana o'zlaringiz guvohi bo'ldingizlar, Sirat uz saytida ikki yo'nalishda tanlov e'lon qilingandi. Biri payg'ambarimizning siratlari bo'lsa, ikkinchisi aynan bizga turgan oyga muvofiq kelishligi ma'nosida Ramazonga oid savollar, test savollar tuzilgandi. Bundan asosiy maqsadimiz ustozimiz marhum Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahmatullohi alayhining yo'llaridan yurib xalqga, musulmonlarga ilm taratish, ilmni yetkazish va aynan Ramazon oyida bo'lganimiz uchun biz Ramazonga muvofiq bo'lishligi uchun payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning hadislarini o'zida jamlagan, Ramazonga oid fiqhiy masalalarni yiqqan Hadis va hayot kitobining 9-chi juzidan test savollarini tuzgandik. Va juda ham xursand bo'ldik mana shu jo'natilgan savollarni ko'rib. Hali oldingi yillarda ham juda yaxshi bo'lgandi, lekin bu yilgisi oldingilarga qaraganda juda ko'pchilik ishtirok etishi va saviyaning yuqoriligi bilan ajralib turdi. Xudo xolasa g'oliblar ro'yxati bizda bor, g'oliblar mukofotlaniladi. Alloh taolodan mana shu qilingan ishimiz, marhum ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarini ruhlariga mana shu qilingan ishlarni ajri borishi va bu u kishi joriy qilib ketgan ish bo'lganligi uchun sadaqa joriya bo'lib qolishligini Allohdan so'rab qolamiz. Rahmat. Rahmat Abdulaziz, bundan keyin ham Alloh din yo'lida, ilm ma'rifat yo'lida o'zi sizlarga kuch-quvvat ato aylasin. Islom dini bolajon din. Rasul akram alayhissalotu vasallam bolajon bo'lganlar. Chunki kelajak avlod ummatning, xalqning kelajagi ana o'sha yoshlarning qandoq tarbiya topishi va qanday barkamol bo'lishiga bog'liq. Shuning uchun Islom uz portalidagi Muslimat uz saytimizda Ramazon musobaqasi aynan bolajonlarga atalgan ekan. Bu haqda so'zlab berish uchun men navbatni Muhammad Ali janoblariga beraman. Marhamat. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala Rasulillah.
Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Barchangizni o'tib ketgan hayit bilan tabriklayman. Alloh subhanahu va taolo ishlarimizni davomli qilsin. Oilani sultoni Ramazon sharif munosabati bilan Muslimat o'z saytini forumida aziz bolajonlarimizning muborak Ramazoni haqidagi bilimlarini kengaytirish, bu oyga bo'lgan muhabbatlarini oshirish maqsadida bolalar uchun Ramazon tanlovi o'tkazildi. Tanlov shartlariga ko'ra bolajonlar o'zlari xohlagan kishini Ramazon bilan yoki Eid al-Fitr bayrami bilan qutlash uchun tabriknoma yasashlari lozim bo'lib, bu ishda kattalardan ham yordam olish mumkin deb e'lon qilingan edi. Tanlovimiz juda qiziqarli o'tdi. Muslimalar forumiga taqdim etilgan tabriknomalar bir-biridan qolishmaydigan, har biri o'ziga xos bo'ldi. Tabriknomalarni forumga qo'yishga qiynalgan ishtirokchilar, ularni sayt xodimlariga, hatto Odinaxon Muhammad Yusufning uylarigacha tashlab ketishdi. Tanlov g'oliblari forum a'zolari orasida ovoz berish yo'li orqali aniqlandi. Ishtirokchilarning hammasi bolalar bo'lgani uchun ovoz berish biroz qiyin kechdi. Va nihoyat eng ko'p ovoz to'plagan bolalar g'olib deb topildi. Ushbu tanlovda Muhammad Amin Abdullayev, Hadisha Bonu, Hamidjon qizi Mo'minova, Monisa Shuhrat qizi Shernazarovalar g'olib deb topildi. Barchangizga Eid al-Fitr muborak bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Rahmat Muhammad Ali. Alloh subhanahu va taolo bundan keyingi xayrli ishlaringizda o'zi madadkor bo'lsin. Endi azizlar, tanlov g'oliblarini taqdirlashga navbat keldi. G'oliblarni e'lon qilishni Obidjonga topshiramiz. Obidjon g'oliblarni nom-nom e'lon qiladilar. Nomlari aytilgan g'oliblarimiz chiqib, sovrinlarini qabul qilib oladilar. Xo'p, g'oliblarimizga sovg'alarni topshirish uchun Ismoil akamizdan iltimos qilamiz. Xo'p, birinchi Qur'on o'zidan boshlaymiz. 3-chi o'rin sohibi Fazliddin Jo'rayev. İkinci oran sahibi Gıyasuddin Baliyev. Ve nihayet birinci oran sahibi Jo'raboyev Muhammad Yusuf. Tebrikliyimiz ulanayım. Sorun bile. Xo'p, endi Siratuz musobaqasi g'oliblarini chaqiramiz. 3-chi o'rin Gulruh Ahmedovani tabriklaymiz. İkinci o'rin G'iyosiddin Boliyev. Va birinchi o'rin Go'zal Najmiddinovani tabriklab qolamiz. Endi Ramazon tanlovi bo'yicha g'oliblarimizni e'lon qilamiz. 3-chi o'rin Ahrorjon Abdulkarimovni tabriklaymiz. İkinci oran Gafuru ve Nigara. Onu tebrikliyimiz. Ve nihayet birinci oran Talibjon Qodirov'u tebrikliyip kalemiz.
Endi bolajonlarimizni tabriklaymiz. Muslimat uzda o'tkazilgan. Birinchisi Abdullayev Muhammad Aminxonni tabriklaymiz. Marhamat. Sernazar va Munisa Shuhratjon qizlarini taklif qilamiz. Ularni ham tabriklab qolamiz. Va Mo'minova Hadija Bonu Xomidjon qizlarini ham taklif qilamiz. Ukalariga, akalariga. Keling. Alloh muborak qilsin hamma g'oliblarimizni. Sovg'alarimiz bilan tabriklab qolamiz. Alloh muborak qilsin hammangizga. Muhtaram azizlar, hozir sovg'alar maxsus paketda berildi. Ichida nima bor ekan deb hayron bo'layotgan bo'lsanglar kerak. O'sha sovg'alarni men qisqacha tanishtirib qo'yaman. Birinchi o'ringa berilgan sovg'alar planshet. Ichida imtiyoz bor, planshetdan ham qimmat. Ustozimiz shayx hazratlarini kitoblari joylashtirilgan. Ikkinchi o'ringa sal kichikrog'i, uchinchi o'ringa Android tizimidagi telefon va ushbularni yonida ustozimizni oxirgi nashrdan chiqqan kitoblari ham qo'shimcha qilingan. O'ylaymizki, bu sovg'alar sizlarga inshaalloh kelgusidagi ilmiy ishlaringizda yana ham bir ilhom baxsh etadi. Chunki ulug' ustozlarni barakotlari inshaalloh hammalarimizga doimo yor bo'ladi degan umiddamiz. Xo'p, aytadigan gapingizmi? Ha, ishtirokchilar, g'oliblar indamay ketavermanglar, mana sizlarga aytinglar. Kim bir ikki og'iz bir tashakkur yoki shunday. Bismillahirrohmanirrohim. Avvalambor assalomu alaykum. Ramazon oyida mana shunday tadbirlarni o'tkazishda o'zining hissasini ayamasdan tashkillashtirgan jamoatga minnatdorchilik izhor etaman. Bu Qur'onuz musobaqasida qatnashishimga asosiy turtki bo'lgan narsa ilmiy saviyani tekshirish bo'lgandi. Ilmiy saviyada qanchalik bilimga egaman degan ma'no hosil bo'lgandi. Bundan xursand bo'lgan joyim avvalo g'oliblik bo'lmagandi. Buning uchun mutasaddi xodimlarga minnatdorchilik izhor etamiz. Katta rahmatlarimizni aytamiz. Menga hammadan ham ko'p yoqqan narsa, lekin topqirlikdan ham ko'ra ilmiy ma'no kasb qilgan savollar bo'ldi. Misol uchun Hamzani kim kashf qilgan, Hamza belgisini yoki bo'lmasam Qur'onga shakllarni kim qo'ygan? Shu kabi savollar ma'qul bo'ldi. Sizlar uchun bu bizni kamtarona rahmatimizni qabul qilasizlar. Rahmat kattakon. Tashakkur, rahmat. O'sha savol javoblarini bir men eslatib qo'ymoqchiman. Ba'zi bir qismi ustozimiz shayx hazratlarining Ulumul Qur'on kitoblaridan olingan. Ba'zi birlari o'zimiz xotiramizdan bo'lsa, ba'zi birlari mana shu Qur'on musobaqalariga bag'ishlangan alohida test savollardan iborat arab tilidagi kitoblari ham bor ekan manbalar. Ular o'shalardan olingan. Kelgusida inshaalloh yana ham yaxshiroq bir xizmatlar qilishga harakat qilamiz. Bo'lmasam, hozir yakuniy bir duodan oldin tilovat Qur'on qilib, keyin anjumanimizga yakun yasaymiz. Barchalaringizning qadamlaringizga hasanot, tashakkurlar bo'lsin. Xo'p. Tilovat Qur'ondan so'nggi oxirgi duoni ustozimiz shayx hazratlarining Moskva shahridagi Hilol matbaa nashriyoti uyining rahbari ustozimizning bevosita shogirdlari Rizqulbek Karimbekov domlamizga beramiz. Hammalarimiz omin deb turamiz.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون تعرف في وجوههم نضرة النعيم يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون ومزاجه من تسنيم ومزاجه من تسنيم عينا يشرب بها المقربون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم وجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار وجعله لنا حجة يا رب العالمين يا فروردگارا من شو اوقلغان قراندن حاصل بولغان ثوابلارني پیغمبرمز محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم روحلارنا Ahl-i Beyt, Sahaba-i Kiram, Cemiki Enbiyalar, Cemiki Etkiyalar, Cemiki Alim Ulamaların ruhlarına, hasaten Ustazımız Muhammed Yusuf, Sadık Muhammed Yusuf Hazretlerinin ruhlarına bağışladık. Ve neşette iştirak kılıyatken, muradallarımızın, ata-ula, ata-ula'nın ruhlarına bağışladık. Gariki rahmet şahsı cennet kılıçlığına nasip kılgın. Allahümme rızıkna bi elfi ulfete, Allahümme ya farverdigara, Hamma jahon mo'min musulmonlarning qalblariga ulfatchilikni nasib qilgin. Va bil bay barakata Allohum ya Rabbi har bir qilgan ishlarimizga, ibodatlarimizga fayz barakata qilgin. Va bittay tawbata Allohum ya Farvardigora har bir ketirgan kamchiliklarimizga, gunohlarimizga qilgan tavbalarimizni qabul qilgin. Ve bithayi thawbata Allahum ya Rabbi har bir qilgan ishlarimizni oxiratda o'zing fazli karaming bilan savoblarda ato qilishning nasib qilgin. Ve bil jimi jamala Allahum har birlarimizni qiyomat kunida o'zingning jamolingni ko'rishning nasib qilgin. Ve bil hayi hikmata Allahum ya Farvardigora qalblarimizni özünün hikmetlerin bilen tuldurgen. Ve bilhayi hubbeke, Allahum ya farverdigara kalplerimizi özünün muhabbetin bilen tuldurgen. Ve bilhayi hayra, Allahum iki dünyada hayır bereket akılgin. Ve bilhayi delile, Allahum ya farverdigara, bu dünyada Kur'an-ı Kerim'in bilen sünnet, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin sünneti yolbaşı kılgin.
وبالذي ذكرى اللهم اغفر وديارا qalblarimizni tillarimizni zikr qiluvchilarni bandalardan qilishlikka nasib qilgin va bir roi rahmata allohum ya robbi o'zingning rahmatingni hamrav aylagin va bizzay zakata allohum qalb dillarimizni o'zing poklagin allohumma atili nafsi taqvaha va zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha mawlaha va bisini saadata allohum ya robbi ikki dunyoning baxt saodatligini nasib qilgin وبالشين شفاء اللهم يا ربي قلوبlarımızın kasalliklariga badanlarımızın kasalliklariga şifa kamila ta qilgin Allahumma rabban nas azhib al ba'sa washfi anta ash-shafi la shifaa'an illa shifaa'uk shifaa'an la yughadiru saqama وبالشين شفاء اللهم qiyamat kuninde paygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in şefaatini binasib qilib qo'ymagin وبالصاد صدقا اللهم يا ربي قلب dillarimizni tillarimizni sidqi dillardan bo'lishlikka nasib qilgin وبالضاي ظفارا اللهم ازنجن جنتingni ta'minlagin وبالطاي طرابتا اللهم يا ربي ikki dunyoda xursandchilik qilgin وبالضاي ظفارا اللهم biz ojiz bir bandalaringiz farvardigaro ya Alloh nafsimizni g'olib keltirgan bandalardan qilishlikka nasib qilgin va bil ayni ilma ya farvardigaro ilmi ladundan nasib qilgin avliyat qiyalarga bergan ilmlardan bizlarga ham benasib qilib qo'ymagin Allohim payg'ambarimizni merosxorlardan bo'l qilishlikka nasib qilgin va bil g'ayni g'aniya Allohim ya Rabbi bu dunyoda ham oxiratda ham boy qilishlikka nasib qilgin va bil fayi fikra Allohim ya Rabbi Qur'oni Karimda sunnat payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sunnatini to'g'ri tushunatirgan bandalardan qilishlikka nasib qilgin va bil qofi qurbata Allohim o'zingga hosil bo'latirgan o'zingga yaqin qurbat hosil qilgan bandalardan qilishlikka nasib qilgin va bil kafi karomata Allohim karomatlardan bizlarga ham nasib qilgin وباللام لطفة اللهم لطف كرمك ديهم نصيب قلغن وبميمي مددا اللهم نفسimizga özümüzden qilayotgan işlerimizga madadkar bolgin اللهم وبالنون نورا اللهم qalblarimizga nur nasib qilgin وبالواو وصلة اللهم يعني وصلة حاصل bo'ladiganlardan bo'lishinga nasib qilgin وبالحي هداية اللهم يا ربي hidayatından ayırıp koymagin Allah'ım bu dünyada ve bil yaqina Allah'ım kalb dillerimizge ilmin yakından nasip kılgin ya farvardigara mana şu hazratımızın işini devam etken brotherlarımızge Allah'ım özüm medet bergin Allah'ım bundan hem çıraylı yakşı işlerde amellerde kılıçlığa yardımcı bulgin Allah'ım ya farvardigara mehmonlarimizning kelgan har bir qadamlarga hasanat ato qilgin va sallallohu taala ala khayri xalqihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rahmat domla, tashakkur. Alloh subhanahu va taala kelgusi ishlaringizda ham o'z madadkor bo'lsin. Aziz mehmonlarimiz, barchalaringizni bosgan qadamlaringizga Alloh ajru hasanatlar bitib kelgusi ilmiy faoliyatlaringizda o'zi ko'mak bersin. Qimmatli vaqtlaringizni ayamay tashrif qudum qilganingiz uchun tashakkur. Barchalaringiz xush kelibsiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.